Honey Lovers. Qudratidan ayrilgan mamlakatni qadri ham bo'lmaydi. Davlat qulashi faqat vaqt masalasi. Oxirgi zarbani qanday berish esa yagona savol bo'ladi. Sizdan bir iltimosim bor, shahzoda Kayl. Avvaliga, balki men bilan kamtarona ittifoq tuzarsiz. Kayolos qirolligini yo'q bo'lib ketmasligi uchun men shahzoda Kayl bilan ittifoq tuzdim. Biroq Arnold Hayen bu kukundan samarali foydalanishiga ishonyapman. Men yaratgan bu birikma shunchaki qora kukun deb nomlanadi. professor Meshelning maqsadi bu qora kukunni dunyoga qanchalik katta ta'sirini ko'rishdir. Bu maqsadiga erishish uchun professor shahzoda Arnoldga qora kukunini ko'rsatadi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar professorni to'xtatishim kerak. Telegram Yoz yonar qo'ng'izlari qanday chiroyli. Xayrli kech. Ha. Bular yana nima? Yonar qo'ng'izlar. Yonar qo'ng'izlar. Agar sen ularni yo'q qilishni xohlasang, bunga buyruq beraman. Nima? Nega? Yonar qo'ng'izlar bo'lsa, bundan chiqdi ular hasharotlar. Ha, ular hasharotlar, lekin nega yo'q qilmoqchisiz? Hasharotlar ham, hattoki biz odamlar ham hayot siklining bir qismimiz. Shuningdek, qarang, ular chiroyli-ku. Ha, albatta. Qanday g'alati tuyg'u. Meni tashvishga solayotgan narsalarning barchasi Oliy hazratlari tufayli, ammo nega hamma qo'ng'izlar siz tomonga qarab uchyapti? Unda o'zing bu yerga kelishing mumkin. Menimcha siz haqsiz. Ehtimol Xo'y, bunday qilma. shahzoda Arnold. Haligi men agar sizni qo'rqitib yuborgan bo'lsam, kechirasiz. Lekin men bilasizmi, men bunday qisqa masofalardan bemalol sakrab o'ta olaman. Tushunarli. Axir sen saroy balkonlaridan sakrashing tabiiy holat-ku. Unda nima uchun? Buni bilsam ham, sezgilarim beixtiyor menga bo'ysunmadi.
Sizga rahmat. Koridorga chiqib, eshik orqali bu yerga kirishing mumkinligi xayolingga kelmadimi? Eshik orqali? Eshik orqali. Siz haqsiz. Sen hamisha eng qisqa yo'lni kesib o'tgansan. Bu birinchi marta emas. Nimani nazarda tutyapsiz? Aytgancha, nega qilichingizni olib yuribsiz? Yonar qo'ng'izlarni yonayotgan mash'ala deb o'ylabman. Endi e'tibor qilsam, bu xuddi jang maydonidagi olovlardek. Urush xotiralari uning ongiga kuchli singib ketgan. Bular chindan ham juda chiroyli ko'zlar. Bu ko'zlar otamniki bilan bir xil rangda. Bu otam bilan meni bir qonga mansub ekanligimni isboti. Bolalik chog'imda ko'zlarimdagi shu ranglarni o'chirishni juda ham xohlardim. Lekin nega? Aslida, bu ko'zlar seni bunchalik qiziqishingga umuman arzimaydi. Shahzoda Arnold va uning otasi o'rtasida cheksiz dushmanlik bor. Saroyga ilk marta kelganingda, bu yurtga nisbatan havas ko'zlari bilan qarashingni aytding. Lekin men bu yurtga boqqanimda sen kabi hayratda qola olmayman. Yonar qo'ng'izlar nuri urush olovi kabi va bu yerdan pastga qarasam, poytaxt minorasi meni g'azablantiradi. Balki bunga otamdan qolgan ko'zlarim sababdir. Yoki meni fe'l-atvorimdan. Qanday bo'lmasin, bu jirkanch haqiqatni o'zgartira olmaydi. Uzoqdan ko'rinadigan chiroqlar xuddi urush davridagi olov kabi ko'rinishi mumkin. Bunday fikrlar ota-onadan meros bo'lib o'tmaydi, balki yashayotgan hayotingiz va muhitingizdan kelib chiqadi. Bunday holda siz shunchaki bu xalqning eng yaxshi tomonlari va go'zalliklarini anglang. Kelajagingiz bu g'oyalar bilan yaxshilanadi. Menga bunday narsalar kerak emas. Maqsadim yo'lida foydalanishi mumkin bo'lgan narsalar kifoya. Janob oliylari, Men hatto o'zim qadrlagan insonlarimni o'z qo'llarim bilan o'ldirganman. Agarda sen ham to'sqinlik qilsang, yo'limdan olib tashlayman. Kayolis masalasida sen nima deb o'ylayotganingni umuman bilmayman. Lekin nima bo'lsa ham, seni yo'q qilishimga majburlama. men sizga buni va'da bermayman. Sizni xotiningiz bo'lgan taqdirimda ham o'z maqsadlarim yo'lida harakat qilaman. Bu meni chetga chiqarishingizni anglatsa ham. Biroq agar shunday bo'lsa, men yana qaytib kelaman. Nima? Agar siz meni chetga surib, unashtiruvimizni bekor qilgan taqdiringizda ham, men xizmatkor bo'lib bu qasrga bemalol qaytib kela olaman. Agar bu ish bermasa, askar bo'lib kelaman yoki o'simlikshunos bo'lib ham. Men saroyga qaytishim mumkin bo'lgan har qanday yo'lni sinab ko'raman, qayta bo'lsa-da. Shuning uchun xavotirlanmang. Mendan osonlikcha qutulishingizga yo'l qo'ymayman. Siz ko'zlaringizdan qanchalik nafratlangan taqdiringizda ham, Shahzoda Arnold, sizning ko'zlaringiz, men buni sizga qayta aytmoqchiman. Menimcha, sizning ko'zlaringiz dunyodagi eng go'zal ko'zlardir. Kech bo'ldi. O'z xonangga bor. Xayrli tun. Ha. Bolalik chog'imda ko'zlarimdagi shu ranglarni o'chirishni juda ham xohlardim.
Iltimos, bularni ko'rib chiqing. Kayolas texnikasi haqiqatan ham ajoyib. Kattakon rahmat. Va yana, siz so'ragan o'sha nozik kunli metallar shu yerda. Rostini aytsam, hayratdaman. Hatto men homiylik qilayotgan savdo kompaniyasi ham bularni ola olmagandi. Bizlar ittifoq tuzganimiz bois. Men qo'limdan kelgan hamma narsani qilishim lozim. Katta rahmat. Bunday bo'lishi tabiiy, chunki shahzoda Kayl ko'plab savdogarlar bilan ittifoq tuzgan. Men shahzoda Arnold bilan yana bir bor gaplashish uchun uchrashuvga erishdim. Ammo bu haqiqatan ham uni ishontirish uchun yetarli bo'ladimi? Buni bilmadim. Lekin hech bo'lmaganda uni tinglashi uchun sabab bo'ladi. Qanday qilib buni shunday ishonch bilan aytish mumkin? Buning sababi men Rishi, shahzoda Arnoldning bo'lajak rafiqasiman. Bu nima? Nima bu? Bugun menga vaqt ajratganingiz uchun tashakkur. Men buni oldindan aytaman. Yana o'sha suhbatni qaytarish niyatim yo'q. Kayolas bilan ittifoqdan hali ham manfaat yo'qligini sezyapman. Men sizning pozitsiyangizni tushunaman. Biroq menimcha sen biroz foydaliroq taklifni kiritmoqchisan. Albatta, janob oliylari. Qo'rqqanligimni sezdirmasligim kerak. Bu muzokara, bu jang. Unda o'tira qol. Bu suhbatni boshlaymiz. Undan avval, janob oliylari, men bugun odatdagidan ko'ra qanday farq qilayotganimni aytsangiz. Sirg'a va bilak uzuklar, marjonlar ham. Ularni hech biri tanish emas. Ularni hech qachon meni yonimda taqmagansan. To'ppa-to'g'ri. Bu zargarlik buyumlarining barchasi Kayolasga tegishli. Metal va boshqa qimmatbaho toshlar ishlab chiqarishdan tashqari, mening shohligim yarim yildan ko'proq vaqt davomida qor bilan kesilgan. Yuqorida aytib o'tilgan shart-sharoitlardan kelib chiqib, biz xonadonda ham bo'ladigan zargarlik hunarini rivojlantirdik. Ko'plab mahir hunarmandlarni yetishtirdik. Hattoki boshqa mamlakatlar ishlab chiqarishda qiynalayotgan buyumlar ham bizning hunarmandlarimiz tomonidan tez va nafis tarzda tugatilishi mumkin. Biz butun dunyo oldida g'urur bilan bu bizning boyligimiz ekanligini aytamiz. Bu yerda namoyish qilaman. Bu sizga tanish soat, to'g'rimi? Ha, bu menga tegishli. Xo'sh, nima qilibdi? Chunki bu Shoshma. bo'lishi mumkin emas. Nahotki sezib qolgan bo'lsangiz. To'g'ri, oliy hazratlari, bu siz bergan soat emas, balki o'sha soatning kloni. Shahzoda Arnold, sizning soatingiz mana bu. Biz zargarlik asbob-uskunalarini qarzga olib, barcha qismlarni yasashga muvaffaq bo'ldik. Nusxani yasagan zargar esa Kayolas qirolligidan. Kuchli buyumlar va vintlarni yaratish uchun murakkab metalga ishlov berish ishlatiladi. Mening shohligimning hunarmandlari buyumlarni to'g'ri qayta ishlab chiqarganligi sababli biz uni ham ta'mirlashimiz mumkin. Siz cho'ntak soati deb ataydigan bu buyum qanchalar ajoyib ekanligini bilasiz. Bunday soatlar dunyoda kam, lekin ko'p miqdorda ishlab chiqarilsa yaxshi emasmi? Yoki siz soat ishlab chiqarish uchun ketgan mehnatni boshqa ishga jalb qilishni xohlaysizmi? Bunday cho'ntak soatlari va yengil soatlar ishlab chiqarish texnologiyasi allaqachon boshlangan. Otsiz harakatlana oladigan aravalar, shamolsiz suza oladigan kemalar. Yaqin kelajakda odamlar bunday narsalarni orzu qilishadi.
Lekin o'sha vaqt kelganda bu orzularni amalga oshirish qobiliyati faqat Kayolisda bo'ladi. Va shahzoda Arnold, ishonchim komilki, siz ham buni xohlaysiz. Siz ularning texnik mahoratlarini Galxeynga olib kelishingiz kerak. Bori shumi? Kayal Morgan aqlli. Bu yerda o'zi nima qilmoqchisan? Ha, tan olaman seni mamlakatingdagi ko'nikmalar ajoyib tarzda rivojlangan. Bu esa meni xalqimga yetishmaydigan narsa. Aynan shu sababdan sen ko'rsatayotgan soddalikni g'alayon deb bilaman. Boshqa mamlakat texnologiyasini olish uchun u bilan ittifoq tuzish shart emas. Barchasiga kuch-qudrat orqali erishish mumkinligini bilasanmi? Sen bu yerga bu to'g'risida o'ylamasdan kelding. Bo'lajak ayolim so'zlariga ishondingmi? Va bezakli soatni taqdim qilmoqchimisan? Risha, sen undan kam emassan. Men bu texnologiyani olganimni aytganimda, uni nima maqsadda ishlatishimni tasavvur qilib ko'rmadingmi? Muzokaralarda metallga ishlov berish texnologiyalaridan foydalanish. Menga taklif qilingan o'sha vaqtda men sizdan mamnun bo'lmasligingiz mumkin deb o'yladim. Biroq Risha xonim bunga ishondi. Kelajagimizni yanada yaxshiroq qiladigan bu yo'lni shahzoda Arnold xohlamasligi mumkin emas deb o'yladi. Men ham sizga shahzoda Arnoldga ishonganim uchun bu mamlakatga keldim. Siz men tanigan eng ajoyib hukmdorsiz. Hatto urush paytida dushman xalqlariga ham iloji boricha hurmat ko'rsatasiz. Haqiqat shuki, bu yerdagi munozaralarda bo'lishingiz uchun ham yetarlicha mehribonsiz. Bu juda ham sodda fikrlash usuli. Mening ahmoqligim sizga suyanish, bizni himoya qilishga rozi bo'lishingizni o'ylashda. Lekin mening yagona qarorim siz bilan ittifoq tuzmoqchiman. Bori shu, buning nimasi noto'g'riligiga tushuna olmayapman. Ko'yeli olimlarining intellektual kuchi va bizning metal bilan ishlash texnologiyalarimiz. Agarda biz bu ikki ishni mamlakatingiz bilan birgalikda davom etsak, Risha xonim ta'kidlab o'tgan ajoyib kelajak shunchaki orzu bo'lib qolmaydi. Agarda bu sizning ishonchingizni qozona olsa, men o'zimdan hech narsani ayamayman. Suhbatingizni bo'lganim uchun kechirasiz, shahzoda Arnold. Yaxshi ish qilayotganingizga umid qilaman, shahzoda Kayal. Suhbatlaringizni bo'lib qo'yganim uchun chuqur afsusdaman. Akajon, xalaqit berganim uchun meni kechirasiz. Nega to'satdan? Suhbatni qolganini men siz davom ettirayotganingiz uchun uzr so'rayman. Risha xonim. Bundan afsusdaman. Kechirasiz. Shahzoda Teodor. Bilaman. O'ylaganingizdek, o'sha odam o'zi bilan katta sumka ko'tarib yurgan edi. Men hamma qashshoq joylardan allaqachon odamlarni safarbar qilganman. Ular tarkibini o'rganishmoqda. Tashakkur. Lekin meni bir narsa bezovta qilmoqda. Shahzoda Arnoldmi? Men ikkinchi shahzoda bo'lishim mumkin. Lekin bu uning uchrashuviga borishim uchun yetarli emas. Va u bundan hech ham ajablanmadi. Opajon. Biz u odamning qayerdaligini bilamiz.